Do'stlar, bugun men kreativda yurish juda ham menga yoqmayapti. Kelinglar, bo'lmasam biz survivalda harflarni yozib, survivalga o'tamiz. Qani boshladik unda. Qani kir. Men survivalga o'tdim. Xullas, endi mana men bunday qilib olmoslarni men maydalashim kerak. Ularga esa men aslahalardan kiyim yasashim kerak. Bilyapsizlarmi do'stlar? Yomg'ir yog'di, haramini tinchitmasam. O'zim yana mahluqlar kelishdi boshlaydimi? Ashunchasi yetadi do'stlar. Konga tushgandan ko'ra, shu yaxshi-yu. Faqat menga chiqib olsa. Uning masasi go'shku. Axir. O'kingi shorts videomda ko'rgan bo'lsalaring kerak mana buni. Ana, salitlar otildi. Las uzatinadi. Menga verstak kerak. To'xtanglar. Mana uydan olib chiqaman verstak. Kiramiz. Verstak da olamiz. Verstakda olamiz. Yo'q. Shu tema yasab qo'yamiz aslaha do'stlar. Nima kamchiligi bor? 1 2 3 4. Voy yetmas ekan. Ana men endi olmos menman. Ham qo'limda olmoslarim bor. Men boyiganman do'stlar, boyib ketganman. Yana nima qilsak bo'ladi ekan do'stlar? Nima yasasak bo'lar ekan? Olmos kerakli bo'lsa. Qaranglar do'stlar, olmos kerakli narsada olmos yo'q bo'ladi. Olmos borligida olmos yo'q narsa bo'ladi. Do'stlar, mencha atletdan shu uyushtirilgan. Atletdan qilishadi. Zato meni olmos kiyimim bor. La trilla. Birinchi bunday, undan keyin bunday. Olmos qilich kerak menga. Qilich bormi? Qilich nimaga kerak bizga? Ketishyapti, uxlab borish kerak. Kreativ o'tib oldik do'stlar. Endi nima qilamiz? Men uxlab borishim kerak. Menga cho'p verstak kerak bo'lar ekan. Bitta dona verstakni olamiz. Bunisini tashlab yuboramiz. Yotoqqa kiramiz, buni olamiz bo'ldi. Endi yana survivalga o'tish kerak. Endi voy. Xato yozibman chatga. To'g'risi, manatdan ham bo'lib qolsa bo'laveradi. Las. Xullas survivalga o'tib oldik.
Endi verstaqqa kirib bitta qilich, bitta bunaqa nima deyiladi? Bunaqa dema. Kirka olamiz, lapatga ham kerak, bolta ham kerak. Xullas, endi kerakbasini sandig'imga solib qo'yamiz. Bu ham kerak emas, bu ham. Bu ham kerak emas, bu ham. Endi kreativ kuch qoldi xolos. Endi game mode kreativ ana kreativga paqqa etib o'tadi, bo'ldi. Endi men hozir bunaqa olishim kerak. Bitta sehrli kuch kerak. U nimaga deysizlarmi do'stlar? Endi ko'rasizlar. Video oxirida ko'rib olamiz. Endi yana game mode survival o'tdi-yu. Survivalga o'tdi-yu. Mana xato kiribdi. Kallavaram. Survivalga o'zi o'tib bo'lganmiz. Endi mana bunaqaga kiramiz. Buni qo'yamiz. Buni qo'yamiz. Bu nima qiladi? Bu tezlik oladi. Ana tezlik deyiladi buni. Olmos qilich ham men yoyamman. Chunki men olmosim ko'p. Olmos ko'p bo'lsa shuncha yaxshi. Xonada olmos uyim bor. Batta men komanda narsalarim bor. Unada ham bitta uyim bor. Uni burchada ham bitta akaxon degan uyim bor. Nechta uy qurganman, demayman boy ekanman. Boy xola deb yo boy tog'a deb chaqirasizlarni. Ularni o'ynamoqchi bo'lsalaring, hozir Minecraft nomini aytaman. Birinchi bo'lib Minecraft 2101 deb yozsalaring, men bilan ularni o'ynashingiz mumkin do'stlar. Endi bildim, men undan yursa bo'lar ekan bunday ochiq holati. Voy kallavaram, bilmabman u. Burchoy kerak menga, burchoy. Haromlari! Yana meni qishlog'imga bostirib kelishyapsanlarmi senlar? Sen bolalarni urib o'ldirib qo'yaymi? Tupurmaysanmi? Endi tupurmaysan. Sen ko'rmas bo'lalmaysan. Endi sen menga qolding. Ola, tro'la. Lampa bo'lmay yo'l. Ana, endi ko'nglim joyiga tushdi. Endi qiladigan ishimiz. Oho. Lumdeng. Yo'q, meni belkuragim. Tashab ketma. Hammaga xayr do'stlar.